Inner peace, açgün hatırcamlık. The power is in those who have achieved inner peace. Barca güç bu içki hatırcamlık gelişkenlerle gidiyor. Inner peace. You do it. How did you do it? Buna kanday uldalanin. Bu sözge bir misal kursak. It was an impossible mission. How did you do it? Bu bacarıp bulmaz topşırıq edi. Buna kanday uldalanin. Bu sözünü ayetelişge bir itibar kılın. Agar gapni so'zma-so'z o'qiydigan bo'lsak, how did you do it? Va tez o'qiganda, how did you do it? How did you? Scar, chandiq, tirtiq. Wounds will heal, but not scars. The scars stay forever. Jarohatlar tuzaladi, lekin chandiqlar emas. Chandiqlar bir umrga qoladi. Va qanaqadir muddatga vaqtga nisbatan gapirilayotganda for ni ishlatishingiz mumkin. Pastdagi misolda ko'rganingizdek, for life, umrbod, for a month, bir oyga, for a week, bir haftaga, agar haftalar bo'lsa, for weeks. Oshiraga a qo'yilmaydi, ya'ni haftalarga. It's age, bro. Hokazo. I scarred you for life. See, that's the thing, Shan. That's the thing. Gap shundaki. That's the thing, my friend. Working smart is better than working hard. Gap shundaki, do'stim. Aql bilan ishlash, ya'ni aqlli ishlash, qattiq ishlashdan ko'ra ancha yaxshi. I don't remember anything. My memories are faded. Hech narsani esda olmayman. Mening xotiralarim o'chib ketgan. Faded-ning ma'nosi bu o'chib ketmoq. O'ng tarafdagi rasmda ko'rishingiz mumkin, ya'ni eng tepadagi birinchi rasmda bananni tiniq ko'rishingiz, va o'rtadagi rasmda ozroq o'chganini va pastdagi rasmda banan o'chib ketgan. Oh yeah, what do scars do? They fade, I guess? I don't care what scars.